Bazı muhakkikler aytadılar ki, alimning varisi Muhammedi bo'lishining sharti yoki alomati ayollarni yaxshi ko'rishi deganlar. Olim kishi shafqat yuzasidan, shahvat yuzasidan emas, shafqat yuzasidan ayollarga keng bo'lsa, rahmli bo'lsa, uning varisi Muhammedi bo'lganining alomatlaridan biri xushbo'ylikni yaxshi ko'rishi va ayollarni yaxshi ko'rishi degan bazı muhakkikler. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam bir hayette hutbe kıyanlarından keyin, hutbeden keyin ayollar talep kıldı ki bizge eşitilmedi. Çünkü hayetgahda Medine'nin teşkarısı da keyin cahide bugün. O şu vakti Medine kişkin oluyor. Hazır ki şu funduklarını onu yutu oraya kesekerek Medine'nin teşkarısı. O şu kenglikde hayat namazı okuşken. Kenglikde okulgen için avaz tarqab ketadi. Cemaat katta bo'lgan, bütün şehir ahli Müslümanlar hammasi chiqadi. Avazları yaxshi yetmagan ayollarga, ayollar orqa safda bo'lgan. Ayollar agar özürlü bo'lsa ham chiqib o'tirishsin, namozga qatnashmasa ham duoga sherik bo'lishadi deb aytganlar. Keyin ayollar chiqishgan, lekin ular talab qilishganki, biz xutbani yaxshi eshitmadik. Bizga alohida suhbat qilib bersinlar deb. Keyin hayit namozini xutbasini tugatgandan keyin Bilal radhiyallohu anhu ni olib qo'llarini ushab ayollarni tomoniga o'tkazdilar. Keyin ularga o'zlariga xos nasihatlarni qilganlar, xossatan sadaqaga buyurganlar. Sadaqa qilinglar ko'proq degan nasihatni aytganlar. Shunda bir hadisni aytganlar. مَا رَأَيْتُ مِنْ نَاقِصَاتِ عَقْلٍ وَد۪ينَ أَسْلَابَ لِلُبِّ الرَّجُلِ الْحَازِمِ مِنْ كُنَّ Degen gapni aytganlar. Bunu erkeletip aytganlar. Yani hazim degani keskir. Keskir akıllı insanını, erkekini, aklını, aklı dini naqıs bula turup, op koyadigan sizler de kasını körmedim degenler. Yani sizler de kange, aklı dini naqıs, lekin aqlli va keskir erkakni ham aqlini olib qo'yadigan kimsani ko'rmadim deganlar. Shunda ayollardan bittasi biz aqlimizni, dinimizni noqisligi nimada deganda, axir oyini yarmida namoz o'qmay qo'yasizlar-ku, uzrli holat bor-ku. Guvohlikda ikkita ayol bitta erkakka teng-ku deganlar. Buni bazı bir o'sha sünnetini tushunmaganlar yoki adovati bor kimsalar noto'g'ri talqin qilishgan. Hatto sünnetini do'st tutib shariatga bir g'ayurligi bor kishilar ham noto'g'ri tushungan ko'pchilik. Ko'pchilik ayol kishi bir gapni aytsa, bu aqli noqis, noqisot aqlin va din deb past qarashga o'tgan. Aslida bu yerda Rasul akram alayhi salatu vasallam nima demoqchi bo'lganlar? Birinchidan hayit kuni. Hech kim hayit kuni birovni xafa qilish uchun gap gapirmaydi. Xossatan Rasul akram alayhissalotu vassalom. Hatto Anas ibn Malik radhiyallohu anhu Rasululloh ayollarni yaxshi ko'rardi deb turib, g'ufronaka deb qo'yganlar. Yomon gumon kelmasligi uchun. Ya'ni u yaxshi ko'rishlari shafqatdan, rahmatdan bo'lgani, shahvatdan bo'lmaganini aytish uchun shunday gumon kelmasligi uchun g'ufronaka deb qo'yganlar. Lekin ayollarni yaxshi ko'rishlarini ta'kidlaganlar. Yaxshi ko'rib tursalar, ular alohida suhbat qilib bering deb chaqirsalar, hayit kuni bo'lsa, ularni tabriklagani borgan bo'lsalar, ularni pastga urish mumkinmi shu holatda? Mumkin emas. U yerda nima demoqchi bo'lganlar? U yerda ayollarni erkalatmoqchi bo'lganlar. Chunki hayitni erkaklar bilan bo'lgan tantanalarini qo'yib, ayollarni bir og'iz gapi uchun kelib, o'shda suhbat qilib berganlar. Aytmoqchi bo'ladilar ki, sizlar deqangi aqli dini noqis bo'la turib, erkak kishini o'ziga jalb qiladigan, hattoki aqlini olib qo'yadiganini ko'rmadim degani, bu sizlarda shunday bir joziba bor. Sizlarda shunday bir tortish kuchi bor degan ma'noni aytganlar. Shunday bir nazokat bor, joziba borki, har qanday aqlli erkak ham taslim bo'ladi. Bizda bir masal bor. Xalq borib xonga yiqilar, xon borib xotinga deb qo'yishadi.
Endi yiqilish ma'nosida emas, ya'ni joziba ma'nosida o'sha shafqatni qo'zg'atuvchiligi, mehrni qo'zg'atuvchiligi nuqtai nazardan aytganlar. Bu yerda aql va dinni noqisligini nima uchun aytganlar? Erkakni aqlini olib qo'yadi dedilarmi? Lob deb aqlni o'zagini aytiladi. Ya'ni asl aqlni aytadi. Xo'p, insonni erkakni aqlini olib qo'yadi deganda ham oddiy erkak emas, hazim, keskir erkakni. Endi aqlni olish muqobiliga shunga munosib narsa qo'yish kerak. Masalan deylik, sen jussang kichkina ekanu, u deydi odamni yiqitding. Deysizda jismini jismiga qiyos qilayotgan bo'lasiz. Masalan siz mushtdekkina kichkina odam ekansanu, bir aqlli odamni yiqitding deb bo'lmaydi. Bir kurashda. Sen kichkinagina odam aqlli odamni yiqitib qo'yding-a desa u mutanosiblik bo'lmaydi u. U qachon mutanosib bo'ladi? Jismini siz dalil keltirarkansiz, uni jismidan zaif ko'rina turib, uni yiqitib qo'yganini aytish uchun u jismdorni muqobiliga buni jismini kichkinaligini zikr qilishingiz kerak. Tushundingizmi? Erkakni aqlini olib qo'yadi deganlar uchun aqlni zikr qilish kerak bo'lgan. Endi bu yerda asli nima uchun aql va dinni aytdilar? Desa insondagi quvvat boshqani o'ziga jalb qilish quvvati asosan ruhiy quvvatdan bo'ladi. Yoki aqliy quvvatdan bo'ladi. Aqlingiz o'tkirligidan birovni jalb qilasiz o'zingizga, masalan, gapirib, tadbir bilan. Yoyinki diningiz, ya'ni diningiz, diniy amalingiz ko'pligidan ruhiy quvvatingizdan bo'ladi. Ruhiy quvvati baland odam o'ziga jalb qiladi. O'ziga taslim qiladi boshqani. Aytmoqchilarki, sizlarda shunday bir qobiliyat, xususiyat borki, erkaklardan ko'ra kam ibodat qilasizlar. Agar ruhiy quvvat bilan tortyapti deydigan bo'lsak, ruhiy quvvat bilan mag'lub qilyapti, uni aqlini olib qo'yapti deymiz desek, ruhiy quvvatda ulardan ko'ra amalingiz kam, diniy amalda ya'ni. Namozingiz, ibodatingiz qisqa ulardan ko'ra. Aqlingiz degandan murod shahodatda ikkita ayol bittaga o'tadi-yu deb qo'yganlaridan nimaga ishora qilganlar? Nima uchun bitta erkakning o'rniga shahodatda guvohlikda ikkita ayol o'tadi? U odatda mojarolarda shunday. Mojarolarda odatda ayol kishilar islom jamiyatida uzoq qilinadi. Urushlarga, janjallarga kiritilmaydi, erkaklar o'zi hal qiladi. Endi shunaqa paytda ayol kishi guvoh bo'lib qoldi, masalan, birovni birov o'ldirayotganiga guvoh bo'ldi. O'g'rilik qilayotganiga guvoh bo'lib qoldi. Shunda guvohligi so'raladi. Odatda ayol kishi hissiyoti baland, ta'sirchan bo'lgani uchun ba'zan o'sha qo'rqib ketgan paytida, mojarolarning ustida gohida noto'g'ri gap aytib yuborishi mumkin yoki noto'g'ri ko'rishi mumkin, ko'rayotgan narsasini ham. O'shaning uchun ikkitasini guvohligi bittaga o'tadi. Lekin ayollarga xos o'rinda bittasini guvohligi o'tadi, bitta ayolning guvohligi. Masalan, aytsaki, Karim bilan Salimaxon nikohlanyapti desa, Karim bilan Salimaxonning ikkalasini ham emizganman desa ayol. Hech kim guvoh yo'q, o'zi aytyapti. Bo'ldi, nikoh bekor bo'ladi, chunki aka-uka, aka singil bo'ladi ular. Yo'inki aytsaki, bu Karimjon mana Halimaxonning o'g'li, men tug'dirganman, doyalik qilganman desa, qabul qilinadi. O'rni kelganda bitta o'zining guvohligi o'tadi. Lekin odatda guvohlik mojaro va shunaqa tashvishli o'rinlarda bo'lgan uchun, ayollarni ehtiyotlash uchun, ular xato qilib qo'yib, keyin musibatga qolmasligi uchun ularning ikkitasini guvohligi tenglashtiriladi. Chunki guvoh mas'ul bo'ladi. Masalan, men aytsamki, bu kishi o'g'irlik palonchini o'ldirdimi yoki haqiqatda ko'zini o'yib oldimi shu urushgan paytda desa, men ha desam, buni ko'zi o'yiladi. Ko'zini o'ygan. Xato guvohlik bergan bo'lsam-chi, keyin isbot bo'lsa-ki, uni ko'zini o'ymas, boshqasi o'ygan bo'lsa-chi. Men anavi ko'zi o'yilgan, qasos olingan odamning xunini to'lash menga lozim bo'ladi. Bu ayol kishiga og'irlik qiladi. Ayolni ehtiyotlash uchun shundan ikkitasining guvohligi bittaga o'tadi deyilgan. Bu ehtiyotlash yuzasidan aytilgan. Ehtiyot qilish yuzasidan. Ko'chaga yakka chiqmagin. Birovni avval yoningga. Uyda yolg'iz yotma.
sheriging bo'lsin degan ehtiyotlash yuzasidan aytilgan. Kamsitish yuzasidan emas. Keyin bu yerda aql hissiyot bilan solishtirilgan, ikkinchi aql bilan emas. Ya'ni ayol kishining aqli erkakda aqlidan past demoqchi emas, balki hissiyotidan aqli mag'lub bo'ladi. Erkak har qancha hissiyotli bo'lmasin, aqli g'olib kelishi g'oliban kuzatiladi. Ayol kishi har qancha aqlli bo'lmasin, hissiyotidan mag'lub bo'lib qoladi hissiyotiga. Demak, bu yerda solishtirilishi aynan ayolning aqli past demoqchi bo'lib aytilgan emas, ayolning aqli hissiyotiga mag'lub. Ya'ni ayolning aqli o'zini hissiyotiga solishtirilgan, erkakning o'zini aqliga hissiyoti munosabatiga solishtirilgan. Erkakning aqli va hissiyoti o'rtasidagi munosabat bilan ayolning aqli va hissiyoti o'rtasidagi munosabat solishtirilgan. Shunda ayolning aqlidan hissiyoti doim g'olib keladi. Holbuki o'ziga xos ishlarda ayol aqlli bo'ladi. Masalan, 4 ta bolani bitta ayol hazi kamiga boqib qo'yadi. Kiyim ishini, ish joyini, tozaligini hamma yog'ini qilib qo'yadi, ovqatini. Lekin bitta 4 ta erkak bitta bolani yopla olmaydi. Masalan, o'sha o'zining vazifasi bo'lgan ishlarda u aqlli bo'ladi. Lekin bu yerda solishtirilayotgan narsa nima? Ayolning aqli va hissiyoti munosabati, erkakning aqli va hissiyoti munosabati bo'ladi. Ana shu o'rinda Rasul akram alayhissalotu vasallam bir narsaga e'tibor qilganlarki, siz shunday bo'lsangiz ham, ya'ni ruhiy quvvatda erkaklardagi ruhiy amallarda ulardan ko'ra noqis bo'lsangiz ham, hissiyotingizdan, aqlingizdan hissiyotingiz g'olib kelsa ham, hissiyotidan aql g'olib keladigan erkakni nafaqat mag'lub qilasiz, aqlini olib qo'yasiz. Deganlar buni erkalatish uchun aytganlar. Sen o'zing chug'un kichkina bo'lsa ham, buni u dedi odamni qitib yubording, qoyil senga demoqchi bo'lib aytganlar. Bu ayollarni erkalatish uchun, ularni bir ko'nglini ko'tarish uchun aytgan gaplari. Afsuski, uni o'sha naqisatul aqli va din degan jumlani o'zini qirqib olib, qolganini tushunmasdan talqin qiladiganlar chiqqan. Ana shu yerda Rasul akram alayhisolatu vasallamni bu gaplari o'sha ayollarni talablarga oson labbay deganlarini ifodalamoqchi bo'lgan bo'lsalar kerak, menimcha. O'sha hayotni u yoqdan tark qilib kelib ayollarga alohida nasihat qilganlari. Mana shu Rasul akram alayhissalotu vasallamni doim munosabatlarida ko'ringan, shu sunnat hazratni butun hayotlarida ham ko'ringan. Mana bu muslimat o'ziga alohida e'tiborlari va ayollarni faoliyatiga alohida ahamiyatlari ham o'shanga dalolat qiladi. Doimiy holatda bu kuzatilgan. Alloh subhanahu va taolo sunnatga amal qilishni hammamizga o'zi nasib aylasin. Alloh taolo hazratni, ustozimizni o'zi rahmatiga olgan bo'lsin. Qolgan avlodlarini hammalarini duo qilaylik. Alhamdulillah va salatu va salam ala rasulillah. Allohumma lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhik va azim sultanik. Allohumma salli va sallim va barik ala sayyidina Muhammad. Alloh taolo o'zing bu makonni o'zing muborak aylagin. Ustozimiz shayx hazratlarini bu yerda qilinayotgan, boshqa Hilol nashrida yana qayerdagi hazratga bag'ishlangan hazratning ishlarini, faoliyatlarini davomi bor. Hammasidan u kishini o'zing bahramand qilgin. Darajatlarini mana shu amallardan lahza-lahza ko'targin. Bu amallarni o'zing bardavom aylagin. Bu yo'lda xizmat qilayotgan aka-uka, opa-singillarimiz hammalarining xizmatlarini o'zing mukofotlab, ularni ham ixloslarini o'zing go'zal bir mukofotlar bilan mukofotlagin. Va bu shayx hazratlarining ishlarini davomchisi bo'lib turgan farzandlari Ismoil akam, bu yerda Odinaxon ustozimiz, yana Aminaxon singlimiz borlar. Hammalariga o'zing parvardigor ishlarida madadkor bo'lgin. Padari buzurg'ivorlarining ishlarini shunday go'zal davom ettirarkanlar, u zotni ruhoniyatlarini farzandlaridan rozi xushnud aylagin. Ulardan o'zing rozi bo'lgin. Ularning avlodlari ham bularning ishlarini davom ettirib borishlarini nasib aylagin. Oilaga bosh qosh bo'lib turgan, hammamizga duoga bo'lib turgan hojonamizni o'zing salomat ayla. Dardlariga o'zing shifoyi komil bergin. Duolarini ijobat aylagin. Farzandlarini haqlarida qilayotgan tilaklarini, yaxshi duolarini o'zing mustajob ayla. Allohumma robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasanatan va qina azobannor. Va sallallohu ala sayyidina va nabiyina Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.